Assalomu alaykum ahli YouTube. Siz Timur Nur kanalidasiz. Bugun sizlar bilan USB fleshkaga Windows operatsion tizimini yozishni o'rganamiz. Qani, ketdik. Aziz do'stlarim, biz Windows 7 tizimini yuklab olamiz. Birinchi navbatda mana videoni opisaniyasida ssilkasini qoldiraman. Mana buni yuklab olishimiz kerak. Yüklashni boshladik. Bundan keyin esa mana Ultra ISO dasturi kerak bo'ladi. Ultra ISO dasturini ham yuklab olamiz. Men bularni yuklab olganman. Xo'sh, siz ham yuklab olishingiz mumkin. Yuklab olgan papkamdan Ultra ISO'ni o'rnatib ko'ramiz birinchi. Raspakovat arxivdan chiqarib olamiz. Arxivdan chiqarib oldik. U ISO 97 PSK kiramiz. Arxivdan chiqmagan ekan, izvilichu sen bosamiz. Parol. Parol saytda ko'rsatilgan, esingizda bo'lsa, key lo yozamiz. Va izvilichni bosamiz. Arxivdan chiqdi. Ana endi u ISO 97 PSK kiramiz. Ya panimoy uslovi saqlashiniya. Hamma qoidalarga roziman. Yo'q. Degan ma'noni bildiradi. Bunga belgilaymiz va dalen bosamiz. Da. Verda. Endi dalen bosamiz. Ustanovit. Запустить Ultra ISO. Завершить. Хош, мана бу ердан оша Windows-ni ochamiz, yuklab olganimizda Windows 7-ni. Открыть. Mana men bu yerga saqlaganman. Buni ochaman. Ana endi fleshkaga yozishni boshlaymiz. Buning uchun mana samozagruzkaga kiramiz. Zapisat obraz jostke diska. Biz prямой bu faylni moy kompyuterdan fleshkaga tashlaganimizda bu fleshka sistema o'rnatish uchun ishlamaydi. Mana shu tartibda yozishimiz kerak. Bosamiz. Mana bu yerda mana fleshkamiz ko'rinib turibdi. Metod zapiska USB HDD qo'yamiz va birinchi format qilib olamiz. Nachat. Okay. Endi bosamiz, zakret, zapisatni bosamiz. Bu yerda dani bosamiz. Yozishni boshladi aziz do'stlar. Keyingi videolarimizda buni qanday o'rnatishni kompyuterga amalda ko'rsatib beraman.
Buning uchun sizlardan 50 ta like kutib qolaman. Va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Rahmat aziz do'stlarim.